Bu nima gap jigarlar? Короче, hozir sizlar bilan 10 ming balans to'ldirib oldik. Saya skin yoki 100 chiqarib ketishga harakat qilamiz bo'ldi. Hozir balans to'ldirmoqchi bo'lsak, bu yerda пополнить balans bor bo'ldi. И пополнить balansni ustiga bosasizlar. Bu ham bosilmayapti, internet qotyapti. Maza. Вообще maza qilaveramanda shu joyiga. Ha, mana bu yerda bank kartalarni Uzcard, Humo, Visa, и Payme, Click, Steam, kriptovalyutalar ham bor. Bitcoin, Notcoin, Toncoin, USDTlar ham bor. Bu yerga masalan, sizlar 10 million to'ldirmoqchisizlar, mana, mana, mana 65 530 ta coin beradi. Agar shu joyga CV20 terib olsanglar bo'ldi, albatta 78 636 ta coin beradi. И maza qilib o'ynayverasizlar bo'ldi. Hozir sizlar bilan кейс ochib omadimizni sinab ko'ramiz bo'ldi. Bu mening ikkinchi YouTube kanalim, ikkinchi YouTube kanalim obuna va like bosib qo'yishlarini so'rab qolaman. Albatta, zerikmasda ikkinchi YouTube kanalda ham. Hozir bu videoni montajsiz qo'yaman. Ну похуй, montajsiz qo'ysam ham. А так bu yerda AWPlar нормальный ekan boru. Yo, ko'tiga sikay buni. Открыть еще раз. Qani, qani nima beradi? Yaxshi 2300. Так, endi 10 tali ochaman нахуй. Ketdi 10 tali. Пропуск bilan ketdimi deyman. Yo'q, omadsiz bo'ldi. Endi bu din нахуй deymiz bunaqa keyslarga. Nimaga endi bular bermaydi endi. Platinum bekdan ochamiz bo'ldi. Ketdi bittalik. Qani, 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 qani. Bizga bitta нож, bitta нож. Bilasizki, hammaga shuni qo'yib qo'yganmi, нахуй? Yibanmi bu jalab? Jalab siko'rdi, 17% zaratim ham qoldi. Ay, vv. Bu yana ochamiz. Qani o'rnimizdan turib open case-chani qilamiz. Так, uy, гандон ekan. Bit yana ochamiz. И hozir din нахуй degan suvni ichamiz. Bola ovozsiz qilaymi, nima deysizlar? Boshida masalan ovoz bo'ladi, tushuntirib beraman, keyin ovozsiz bo'ladi. Nima deysizlar? Sizlarga ma'qulmi o'sha? Bitta like bilan obuna bosib qo'ysalar, так menga вообще zo'r bo'lar edi bolalar. Nima deganda men xursand bo'laman-da bo'ldi. Men shular like bosib qaranglar, like-ni deb. Hamma kommentariyalarni o'qib chiqaman bolalar. Kommentariy ham yozaveringlar. Yo'q, что-то нормально bermadi. Так, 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 bum, так, Desklashmaylik. 10 mingga kiribman, 10 minglik pulim yo'q jalab. Давай endi Standoffga o'tib ochamiz bolalar. Nimaga o'tib ochinglar bola, o'shani ham yozib qoldiringlar. Блядь, 7 mingga kiraman, 7 minglik pulim yo'q, заебал. 4 minglik pulim bor. Ketdi. U! U, u, vujulib. Nima tushib berdi? 1%. Ну, ko'ryapsiz, sever promokod omadli нахуй. Kiringlar, ishlatinglar CV promokodidan, CV20 promokodidan olib qolinglar bolalar. Так. Endi bu yerdan qanaqa кейс ochsam ekan? Так, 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 так. Bu без montaj ketadi, o'shaning uchun ham похуй. Bu video to'g'ridan to'g'ri YouTube'ga joylanadi jala. Promokod CV20 bolalar unutib qo'ymanglar. Yo'q, normal emas. Так, 7. Блядь. Нормально sizdan berdi, jala. Давай, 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 гандон. Men KZ2da oq set to'playapman. Sizlar qanaqa set to'playapsizlar bolalar? KZ2da. Так, bundan endi qanaqa кейс ochay? Bolalar, Telegram kanaliga o'tib qo'ysanglar, вообще zo'r bo'ladi. Telegram kanalida har xil promokodlar tashlayman bolalar. Telegram ссылка описание da bo'ladi bolalar. Yoki Severni Bulldrop deb yozsanglar chiqadi, 5 talik gaz. Yo'q, normalni bermadi. Kontrakt qilamizmi bolalar, nima deysizlar? Kontrakt. Так, kontrakt, kontrakt, kontrakt. Case 2dan hozir 3 ta skin, mana shunda kontrakt qilaman. Va jalla tekin skin, mana bu yerda tekin skinlar ham bor. Ishlatsanglar maza qilsa tekin skinlar. 1400 ochmoqchi edim men. Mana shunaqa bolalar, bizga ham qiyin, mana shunaqa internet заебал qilib tepada bitta tish tutadi. Sizlar nima desam, qaysi internetda o'ynaysan deysizlar, блядь, заебал. Так. Qani? O 9000 berdi. Ko'ryapsizlar, sevib promokod omadli. Meni promokodim omadli jigarlarim, albatta. Mendagidan foydalaninglar. Yo, нож ni upgrade qilmaymiz. Ну, похуй mi? Ketdi, qaranglar, ichida bitta нож ham bor, ketdi. 18 000 bull coinga nima beradi? Общий 18 000 bull coin 15 minglik berdi. Продать, блядь, maza нож imni ishlatibman. Так, hozir 3 minglikdan 5 ta ochsam 15 ming. Global elitadan case'dan ochaman нахуй. Yetdimi bolalar? Global elita degan case'dan. 5 talik. Ketdi 5 talik unda bitta karambit tushib ber. Karambit, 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 karambit. Давай, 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 давай. Ammo bizga omad kulib boqmadi. Rulikka kiribman, kontraktga kiraylik. Qani bizga kontrakt qilamiz hozir. 12 minglik 63 mingga ham tushib qolishi mumkin bolalar. Qani 30 minglik bersa ham foyda bizga. 11 minglik berdi, past нахуй. 12 000 balans bor. 12 000ga qanaqa case ochsak bo'ladi? 11 minglik case ochsam ekan bo'ladi. Ha, 10 minglik ochaman jigarlarim. 10 minglik ochamiz. 10 minglik ketdi-da, 10 minglik ketdi, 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 ketdi. Qani nima beradi bizga? Qani, qani, qani. Давай, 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 давай. Uy, deb o'ylamayman. Nimaga endi мусор? Давай, endi sizlar bilan Вашная endi o'ynaymiz. Вашный, Вашный. 300 dan tikib boshlaymiz. 300. O'xsha, xirrom o'xsha. O'xshadi. Хорош. Voy, 4000 da olmoqchi edim, а так boru. Давай, Вашная, Вашная, давай. Qani nima beradi? Voy. Yutqazibmiz u. А так bu yerga bosinglar 72 ming beradi, voy dala. Yaxshi, забрать. Olamiz нахуй. Bo'lmasa yutqazib qo'yar edik. Qani endi Lamborghini case'idan ochmoqchi edim, nimagadir pul yetmadi. Заебали, ko'turma jalab. 9 ming ochaman endi. 8 minglik. Agar mana shunda tushsa tushdi jigarlarim, bo'lmasa videoni tugatamiz bo'ldi. Qani, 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 qani. O, yaxshi deb o'ylayman. No, yomon ekan. Video shu joyda tugadi bolalar. Aytdi, azartga berilmash kerak edi. Eng omadli Sever 20 promokodi, Sev 20 yoki Sever promokod. Hammaga xayr, video shu joyda tugadi jigarlarim.